Oh my God deydi. Do'stlar, qaranglar, Ronaldoni hozir hayotda ko'rdik mana do'stlar. Hozir stadionga to'pni olib kirgizmadi. Ba'zi narsalarni olib qo'ydi, зарядчик, powerbank shunaqa narsalarni olib qo'ydi. Xullas, to'pni umuman olib kirgizmas ekan do'stlar. Hozir u yoqdan to'p tepsa, agar bu yoqqa uchib kelib ushlab olsak, agar bizga bo'lar ekan, ha? To'p, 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 to'p. To'p ushlab olsak. Ah, when it comes here, Oh. we'll get. Oh. O'zimiz uyga olib ketamiz, ha? Ya, Ya, do'stlar, mana. Do'stlar, kuzatib turinglar. Mana Ronaldo qani? Mana. Mana, mana, mana. Mana qaramaydimi? Cristiano deyapti. Hayotda ko'rish rostdan boshqacha bo'lar ekan. Do'stlar, bugun juda ham xursandmiz. Do'stlar, shu sababli bugun endi 100 ta odamga obuna bo'lib tashlaymiz. Followers. Yes. Давай mi? Yugurib chiqaymi stadionga qarab, ha? Hammani ketmaymiz qarab.